Assalomu alaykum, bolalar yaxshimisizlar? Islom qani islom? Bilmading? Nimaga bilmaysizlar? Shu yerda boshlayver-ya, o'zimi. Boshlayver, boshla. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, sizlar bilan baribir islomsiz bo'lmaydi, aka. Nima qilamiz endi? Qidirib ko'r. Har doimgidek qidir. Islom. Qayta betdan. Islom. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Tuzmisizlar, Temur qani? Chiqib ketdi, xos. Sani qidirib. Qatga chiqib ketadi. Ishdan chiqib ketdi, xos. Qidir yurish kerak. Temur. Islom. Islom qani, hazillashyapsizlar? Xos, mana undan chiqib ketdi, qaragin. Ha, kulmanglar-da endi. Bendi betdan dedilar, endi betda. O'yinchoqmi sizlarga? Syomka boshlanishiga mehmon kutib turibdi, aka. Hazillashmanglar. Qara-qara, undan qarab ko'rgin yana. Oson ekanda qarab o'tirib olib. Islom. Timur. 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 Timur qani? Hozir sen qidirib chiqib ketding-ku. Ha, chiqib ketdim. Hazillashmanglar, lekin hop ko'rsatuv boshlash kerak. To'g'risini aytinglar, akalar iltimos. Ketdi sen qidirib, mana chiqib ketdi hozir. Timur! Sen tayyormisan, ishqilib? Ha, tayyorman. Sozandalar kelganmi, ishqilib, tayyormisan? Ha, tayyor. Parda ham to'g'ri ochilmaydi. Voy, shu degan. Tayyormisanlar o'sha Abbos bilan Fahriy yor, o'sha. Qani, omad bo'lsin, ketdik. Tazim qolib ketdi. Voy, mana. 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 Bo'ladimi? Mana bo'ldi. Endi o'tgan safardagi salomlashdi, xayrlashib, xayrlashdi, salomlashamiz. Ko'zayib gapirmagan, yo'q. Endi o'zgartirish kiritdingmi? Har sonida o'zgartirish kiritish kerak edi. O'o, yana nima o'ylab topding? Gap. Qara, salomlashsa xayrlashamiz. O'rtada homiylarga minnatdorchilik bildiramiz. Xayrlashamiz, ko'rsatuv tugaydi-ku. Bizdan keyin boshqa ko'rsatuv boshlanadi-ku. O'sha payt mehmonni chaqiramiz. To'xta. Qanaqa qilib? Boshqa ko'rsatuvda qanaqa qilib mehmonimizni chaqiramiz? Oddiy boshqa ko'rsatuv boshlanganda o'zimizni mehmonimiz chaqiramiz. Jinni bo'lmagan. Shuna kulyapsan? Yo, hazillashdim, hazillashdim. Kel har safardagi salomlashilik. Ha, salomlashdi, salomlashamiz. Xayrlashdi, xayrlashamiz. Bo'l. Ochinali. Assalomu alaykum biz uchun qadrdon bo'lgan aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum bizni sevimli muxlislarimiz. Omonmisizlar? MTV Show Kids ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Endi ayiz yurtdoshlar bilasizlar, har bitta ko'rsatuvda mehmon chaqiramiz, to'g'rimi? Endi bu safar chaqirmasdan o'zimiz gaplashib o'tiraylik dedi rejissyorlar. Deyishdi, o'sha uchun yana mehmon chaqiramiz. MC Show Kids ko'rsatuvining bugungi mehmoni ajoyib va latofatli aktrisamiz, e'tirof mukofoti sovrindori Shahlo Temirova! Только улыбные могут быть такие необыкновенные глаза. Только улыбные могут быть такие самые волшебные глаза. Ay, barakallah. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Shahlo opa? Yaxshi keldingizmi? Savollaringiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Uydagilar yaxshimi? Issiqlarda charchab qolmadingizmi? Nafas, nafas. Voy, bo'ldi. Abbos. Menga ham savol qolsin. Gap qolsin degan. To'xta, kim, sen kim tur? Men hozir 10 ta savol berdim. Bitta ha deb javob berdik. Siz ham hammasiga ha deyilar. Bir ovozdan. Tushundingmi? Issiqda charchab qolmadingizmi? Ha. Yaxshi keldingizmi? Ha. Uydagilar yaxshimi? Ha. Ijod yaxshimi? Ha. Tushayotganligi rostdan ham uzr. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz, Shahlo opa. Shu vaqt bo'lgan. O'zing qalaysan? Yaxshi, rahmat. Biz Fahriyor bilan Umidda ishlaganmiz birga. Umidda ishlagan? Umid. Kinosida. Kinosida. Filmida. Filmida. Birga ishlaganmiz. O'shaning uchun biz yaqinmiz. Ha, shu uchun o'lib ketdi-da, yo'q, men chiqaman. Sen bilan men chiqaman. Ha, bu yerda tanishishlik. Ha, tanish bilishchilik ozgina keldi. Ha, tushunarli. Hozir shu ko'rsatuv boshlanib bitta shart o'ynaymiz siz bilan. Voy, boshlandi. Boshidan shart. Boshlandi. Qarang, hozir men sizga qanaqa yo'nalishda salom bersam,
Shunaqa yo'nalishda hali olishingiz kerak bo'ldi. Tayyormisiz? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing qalaysan? Rahmat. Assalomu alaykum Shahrof. Ko'rsatdingizga xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Qanaqa yo'nalishda edi bu salom? Oddiy, o'zim yo'nalishimda. To'p. Siz ham o'zingiz yo'nalishingiz. O'zimiz yo'nalishimiz bu. O'zingizlar yo'nalishlar bor ekan. Qoyil ekan. Marhamat, sizdan ajoyib mana kurslarimizni taklif qilamiz va MT Show Kids ko'rsatuvini boshlaymiz. Ha, davom etamiz. Boy boshladik. Davom etamiz. Ketdik. Qoyili Shahlob, ey. Mana ko'rsatuvimizga ham kelib oldingiz vaqtingiz ayamasdan. Rahmat deymiz. Shu kelgan mehmon bilan endi savollar beramiz, to'g'rimi Faxriyor? Savol ko'tarib olamiz. Faqat savol berasizlami yo choy ham berasizlami? Ha? Choy ham berasizlami? Savol berasizlami faqat? Men choy ichgan keldim. A, bos, hayajonlanyapsanmi? Yo'q. Voy, savoldan oldin chanqoqni bosish uchun nima berish kerak? Choy. Ha, choy ichgan keldim. Ha. Choy siz bermayman-da, sehrli choy-ku bizda. O'shaning uchun so'rayapman-da. Gapirtiradigan choy. Hozir nima gapirmayapsizmi? Yo'q. Faqat yolg'on gapirayotgan ekansiz-da, demak. Kelasiz-ham menga? Men odamman, to'xtang, ichib qo'ymang, keyin bekor ichaman. Demak, xislatini aytib o'tsam. Ey, toba. Yana oxirdan boshlaymi? O'rtasidan. Xo'p, buni ajoyib xususiyatlari bor. Yolg'on gapira olmaysiz. 100% gacha kayfiyatingizni ko'taradi va albatta, asosiysi bolalikka qaytaradi. Unda ichaman. Bemalol. Choyimiz ham kutib, suvib ketdi. Yo'q, siq turibdi. Yo'q. Qaray, tamam, yoqdimi? Endi Shahlobga to'g'risini aytsak, sizni bolaligingiz nafaqat teletomoshabinlarga, umuman, MT Show Kids ijodiy guruhiga ham qiziq. Shaxsan o'zim ham qiziqdim. Bolaligingiz qanday o'tgan? Nimalar bilan mashg'ul bo'lgansiz? Ko'chada o'tganmi, uyda o'tganmi, qo'shnining uyida o'tganmi, maktabda o'tganmi, o'qishda o'tganmi, repetitorda o'tganmi, o'quv markazlarida o'tganmi, futbol o'ynab o'tganmi? Ko'p joyda o'tgan. Bitta-bitta aytib o'taman. Bolaligim to'g'risini aytsam, ko'p ham eslamayman-u, asosan to'garakligiga qatnashganim va aynan voqealarni eslolayman. Lekin 100% eslamayman bolaligimni. Yo'q-a? Xotirasi pastladimmi? Bir xil ekanmiz. Bir xil ekanmiz. Shu. Bolaligim qaysi to'garakda o'tgan? Raqs to'garagiga borganman, Malikapaga. Ustozim Malikapani qo'llarida raqs o'rganganman va pianinoga juda ham qiziqqanman. O'zim qiziqib, pianinoga qatnashganman bolaligimda va endi yaxshi xislatlarni eslaymiz albatta va albatta she'r yozganman. O'sha payt she'riyatgacha qiziqishim balan bo'lgan. She'r yozganman, lekin hozirgi kunda vaqtim bo'lmayaptimi yoki qop ketdimi bu xislatim? Ilhom qochib ketdimi? Hozir she'r yozmayapman lekin. Shu. Buni haqida yana ozgina keyin to'xtalamiz. Bitta savol, faqat to'g'risini ayting. Mana hozir siz bilan gaplashtiramiz. Sho'x, shodod, lekin obrazlar og'ir-og'ir rollar. Bolalikda sho'x, shaddod bo'lganmisiz yoki emas og'ir bosqir haligi o'zi chetda yuradigan hech kim bilan gaplashmasdan. Xuddi shunaqa bo'lganman. Xuddi shunaqa bo'lganman. Qo'ymas ekansiz bechirani. Oxirish ko'rsatuvdan chiqarib yuborasiz shekilli. Niyat shu o'zi. Yo, mana og'ir bosiq bo'lganman. Bir chetlada yuradigan qanaqadir uyalching. Isib ketyapman qanaqa konditsionerni yoqib qo'ysanglar bo'lmaydi. Endi. Keyin uyalching, tortinchoq bo'lganman bolaligimda ham. Sho'x bo'lgandirman, qanaqa oilam davrasida, yaqinlarim davrasida sho'x bo'lganman. Tushunarli, sen ham gapirmayli. Tanishagansizlar. Bilishimizcha siz Samarqandda tug'ilib, Toshkentda katta bo'lgan ekansiz. Shundaymi? To'g'ri. Samarqandda tug'ilganman. Qayerda? Mirbozorda. Mirbozor degan joy bor Samarqandda. O'sha joyda tug'ilganman va Toshkentga ko'chib kelib, maktabni Toshkentda o'qiganman. Ha, mendan keyin turarkansiz-da? Katta Qo'rg'ondanman. Zemlyak, tarjimasi yerdosh ekanmiz. Va rusun zul. Hamma tanishmishmi? Ha, yet. Katta Qo'rg'ondanman. Qoyil. Katta Qo'rg'on, oyim Katta Qo'rg'ondanlar. Adam Mirbozordan. Ha, mana ko'rdingmi? Yerdoshimsizlar. Qalay bo'lgan u yerda? Necha yoshingizdan bu yoqqa ko'chib kelgansiz? 5 yoshimda ko'chib kelganmiz. 6 yoshimda bu yoqda maktabga borganman. Vaqtli chiqqan ekansiz. Vaqtliroq chiqqanman. Shunchun tengdoshlarimdan sal kichkinaroqman. O'qishda ham, maktabda ham, boshqa joyda ham.
Çünerli, endi to'g'risini aytaman mana. O'zim ham Samarqandlik bo'lganim uchun qani bilaman-da hozir han deysiz. Kichkinaligimda hozir emas, hozir borgim kerak. Kichkinaligimda mana shu 19-8 yoshimda Samarqandga boramiz, yo'q, men shu yerda qolaman derdim. Sizga ham shunaqami yoki borgiz kelarmidi? O'zingiz majburlaringiz bo'lganingiz, boringiz, boringiz. Ishonasizmi, hozir mana karantin boshlanganda mash karantin bo'lishini bilganimda Samarqandga ketib borgan bo'lardim. O'sha yerda o'tkizgan bo'lardim. Mazza qilib 40 kun o'sha yerda o'tirgan bo'lardim. Juda sog'inaman qarindoshlarni ham. Umuman havosi yoqadi. O'shaning uchun boshqacha. O'zing Samarqandda bu? Ha, bu shaharli. Qayerdan bilasiz bu gaplarni? Shaharli gapir. Siz 301 maktabda o'qigan ekansiz. Baholar necha bo'lgan? Mam, choydan ichib olay. Ha, rost gapirishchinda. Rost gapir, ketib qoldi anaqasi, tez ketar ekan. Yo'q, siz yaxshilab ichmayapsiz. Rost gapiraman. Xo'p. Unaqa zo'r, a'lo baholarga o'qiganman deb aldamayman sizlarni, lekin aynan qiziqadigan fanlarimdan yaxshi bahoga o'qiganman, qiziqmaydigan fanlarimdan yaxshi bahoga o'qimaganman. 4-3-darim. Ha, ona til adabiyotiga, tarixga qiziqqanman, o'shalardan zo'r o'qiganman. Aha. Hozirligi esimda yo'q, so'ramanglar. O'zingiz ham bilmaysiz. Bilmaysizmi? Albatta, bilmaganingiz. Qaysi o'qituvchilardan ko'p dakki eshitardingiz? Nima uchun? Nima deb ko'proq dakki berishardi? Kamroq gapirmi? Misol uchun menga shunaqa kamroq gapir, kim o'tir? Yo'q, men endi bolalikda unchalik eslolmayman. Institut vaqtida ustozimiz Munavvar Abdullayevada o'qiganman. O'shalardan ozgina, ha, Shahlo. Chizda nimalarni o'ylayapsiz deb rassa ko'p gapirardilar. Men ichimda hech narsa o'ylamayapman desam ham, yo, chizda nimalarni o'ylayapsiz derdilar. Endi men anu nima deydi? 4-chi bo'lgan uchun nimadir o'ylayapti bu deb ichimni topmoqchi bo'lardilar. Tushunarli, mana o'zim bunday olib qaraganda har kunimiz bir qiziqarli o'tadi, to'g'ri qiziqarli voqealar deymizmi? Umuman nima deydi? Kulgi bilan o'tib ketadi. Bunday o'ylab qarasa-da, endi bolalikda bu qiziqarli voqeasi menimcha butun umr yodda qolsa kerak. Sizda qanaqa qiziqarli holatlar bo'lgan bolalikda? Mana eng nima deydi, esimdan chiqmaydigani, yangi maktabga borganman-da, 9-sinfni boshqa maktabda o'qiganman. O'shanda partalarga bitta ismini aytaymi, yo'q bilmayman. Bitta bolani, mayli, aytaveramiz. Bola deydi, qolib ketdi-yu. Olim degan bolaga rosa peshlashardi. Keyin o'sha hammada bo'ladi-ku. Hamma, men u bolani umuman bo'ladi-yu, mana keldim maktabga, unaqa yaxshi tanimayman-da, balki u meni yaxshi ko'rib qolgan yoki shunchaki bu bolalar ko'rsatuvi. Umuman. Sal boshqacha bo'ldi, bo'ldi. O'sha bolalikda shunaqa nima deydi, maktabda bo'ladi-yu, bir-biriga peshlash. Partalarga olim plus Shahlo deb yozib ketishardi. Hayron qolardim, nimaga mana unaqa yozishyapti deb. Oxiri so'radim, nima unaqa yoz, hamma partadan o'chirib chiqinglar deb rosa janjal qilganman. Bolaligimda shu esimda qolgan. Mana og'ir bosib bo'lganlar ekan janjal qilganlar. Endi 9-sinf bu bo'ladi. Bo'ladi. Mana endi bolalikda voy bo'ldim. Jim tursang-chi. Bolalikda bir uzun okeanni tasavvur qilsangda, mana shu qaysi tubigacha so'ng'igan bo'lardingiz? Eng tubigami, o'rtasidan yoki cho'milib yurgan bo'lardingiz tepasida? Eng tubiga cho'ng'ib, mayli, tubi demaymiz, maktabga borishdan 1 yil oldingi sho'ng'iga bo'lardim. Chunki o'sha vaqtga qaytganimda juda ham ko'p narsa o'rgangan bo'lardim. Misol uchun? Masalan, o'sha vaqtda men tilga qiziqmagan ekanman. Tilga mana kichkinaligidan tilga o'rgansa, bir umr yodida qolib ketar ekan odam. O'shaning uchun shunday sho'ng'irdimda til o'rganishga bel bog'lardim. Qoyil. Men boshqacha. Yo, hozir ham o'rganishga harakat qildim. Baribir katta bo'lganim uchunmi, sal miya olishi qiyin bo'ldi. Bo'ldi, endi men gapiraman. So'ylang. Voy aytib o'tdingiz, bolaligingizda raqs va pianino chalishga qiziqqan ekansiz. Hozir ham chalib turasizmi? Yo. Hozir chalolmayman. Chalishim mumkin, nima deydi, bir eslab olishim kerak, lekin hozir vaqt masalasi, keyin qiziqishlar o'zgargan, dunyo qarash o'zgargan. O'sha vaqtda baribir odam bolalikda bar ozgina bo'lsa ham romantik bo'ladi. Romantik bo'ladi. Men shunaqa edim, romantik, xayol surishni yaxshi ko'rardim. O'shaning uchun pianinolar chalib, muzikalar chalib, xayollar surib boshqacha bo'lganda shunaqa. Hozir endi realni qarashga o'rganganman, realni boqishga, qadam qo'yishga o'rganganman. Real. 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 Barsa emas. Yo'q. Tushunarli. Xo'p, bitta narsa bizda bu fakt degan bo'ladi. Hozir aytib o'tdingiz-ku, pianino chalib o'tirardim.
dediniz ve bitti narsani bilaman juda ko'p chalgansiz ve o'sha kuyni juda ham yaxshi ko'rgansiz. Elize musiqasini yaxshi ko'rgansiz. Chunki hamma chaladi uni. Pianinani o'zi chalishga o'rgatgan. Qayerdan buni qiziqqansiz? Pianinani institut vaqtida ham o'rganganmiz. Undan oldin ana boshladi. Xayol suringlar. Institut vaqtida chalardim. Keyin qop ketdi-yu, lekin undan oldin ustozlarga borganman, isimlari esimda yo'q. Rus bitta ustozimiz bo'lardi, o'shalarga borib o'rganganman. Xayolga sho'ng'inglar. Ana. Ana. Qale. Ayo, davomi ham bor. Bu juda ham mashhur musiqa. Albatta. Juda ham yoqimli, ko'rdinglar? Xayol suradigan. Rasta ne demek kulas? Sadece bana iş diş kaz, ne mi hayal sür diş kaz? Baz hayal sürmeyeyim ben de. O şey peki ne hayal sür? O şey vakti. Aitin yinde. Ya itam ya. Aitin öyle yinde. İtam ya. Ne mi ki? Çay da aitin aitin. Ne bıldı? Aldı varı. Boş hayal sürdü var öyle. Ne mi lan hayal sürerdim sadece. Başka devletler gibi var aylan yurganizm ya ki mesela. Yo yinde o şey vakti ona kadar başka devletler hakkında hayal sürmeyiz. Küçük yine bolasso. O'sha vaqtda maktab to'g'risida yo bir orzular to'g'risida xayol surish mumkin. Aha, tushunarli. Bir amallab maktabni bitirib oldik. Keyin sirk estrada kollejiga o'xshab kirdingiz. Uydagilar qarshi qilishmagan, endi baribir ham ko'pgina insonlar qarshi qilishadi bu san'atga. Bola baribir. Ayniqsa oyim juda ham san'atni yaxshi ko'radilar. O'shaning uchun o'zlari rozi bo'lib, xursand bo'lib İstirahat sirk kolejiga kirishimga ruxsat berganlar. Adam ham unaqa qarshilik ko'rsatmaganlar. Qaysi kasb bo'lishidan qat'i nazar, chiroyli yursangiz, xalq hurmatiga sazovor bo'lasiz va orzularingizga erishasiz. Xo'sh, endi men gapiraman yana. Gapir. Kolejda hayajonlanmang deb nomlangan hajviy parchada rol ijro etgan ekansiz. Hozir bizga azgincha shu ijro qilib bersangiz, maylimi? Umuman esimda yo'q to'g'risi. Aldamang. Yo'q, rostdan esimda yo'q. Faqat ko'p erini hayajonlamang, hayajonlamang deb oxiri jinni qilib qo'yadigan voqeasi esimda, lekin aynan so'zlari esimda yo'q, uni ijro qilib bera olmayman. Aha. Ijro qilib bera olmayman. Tushunarli. Mana hozirgi kunda mana shu kursdoshlaringiz bilan umuman ko'rishib turasizmi? Hech bo'lmasa telefon orqali bog'lanib qalaysiz. Albatta, qizlar bilan. Kimlar bilan o'qigansiz? Kursimizda Dilafruz Ali ssenaristimiz. Hozirgi kunda ko'p seriallar va ko'p kinolarni, kliplarni ssenariysini yozayotgan Dilafruz Ali ismli qizimiz bor va Sevara Doniyorova bor. U qizimiz ashula aytardi, juda ham ovozi chiroyli va Sadoqat degan o'zim qarindoshim bor. Biz Telegramdan guruhni ochib olganmiz qizlar. Juda ham ko'p masalan bayramlarda deyarli har kuni gaplashib turamiz. To'liq ketadi. Ha, ana. Gaplashib turamiz. Ayniqsa qiz bola bo'lsa, hamma gap tarqaladi. Optionali. Mana kollejni ham bitirdik. Tez-tez o'tib ketyapman. Endi institutga kirdik. Sanam san madaniyat institutiga kirdik. U yerda qalay bo'lgan o'qishlar? Ustozlaring sendan aktrisa chiqadi deyishganmi, chiqmaydi deyishganmi? Mana sen bekor bu yoqqa o'qishga kiribsan deyishganmi? Yo'q, yo'q, unaqa deyishmagan. Chunki unaqa desa har bitta odam sinib qoladi-yu. O'shaning uchun menimcha unaqa deyish kerak emas yoshlarga. Chunki inson qilgan ishi inson qila oladi, qo'lidan keladi. Faqat o'ziga ishonchi bo'lish kerak. O'shaning uchun ustozlarimiz faqat qo'llab-quvvatlashgan. Shuning uchun mana xalq nazariga tushdik. Yaxshi chiroyli qadamlar bilan boshlab oldik. Aha. O'zi mana boyi aytib o'tdingiz, Munavvar Abdullayeva va Xayrulla Sadiyev kursida o'qigansiz. Ularga qanaqa bir yo'nalishlar aytgan, qara. Mana bunaqa qilsang Shahlo, yaxshi bo'ladi. Mana bunaqa qilsang noto'g'ri ketadi. Qanaqa sizga bir yo'nalishlar berishgan? Munavvar opa bizani adamimiz bo'lganlar, Xayrulla aka onamiz bo'lganlar. Chunki mana oilada ada qattiq qo'l ona mehribon bo'lish kerak, lekin bizda teskarisi bo'lgan. Biz dardimizni Xayrullakaga aytardik, Munavvar opadan gap eshitardik. Jazolardilar bizani. O'shaning uchun Munavvar opa har doim urushib qattiq qo'llik qilganliklar to'g'ri deb o'ylayman, chunki bittasi bunaqa bo'lmasa bizni taltayib ketardi. O'shaning uchun ustozlarimiz mana shu O'zbekistondagi eng yaxshi ustozlar. Boshqa savol berdim-da, qanaqa sizga yo'nalish berishgan? Yo'nalishmi? Yo'nalishi shu ustozlar beradigan yo'nalish, nima deydi? Menga aytganlar, teatrda ishlang, teatrga anaqa sahnasiga mossiz,
ishla olasiz siz deb aytganlar. Institutga kirishdan oldin ham teatrda yurardim havas qilib, lekin ustozim yo'nalish berganliklaridan keyin teatrga ishga kirganman. O'zbek milliy akademik drama teatriga. Ah, tepadan rasmiy suradi ko'rganman, ketib olganda. Ismingiz yozilgan anda turasiz. Nega bunaqa tushasiz rasmiy bo'laman? Qanaqa tushayman, mundami? Bunaqa tushgansiz-da, bunaqa yelkingiz bilan tushgansiz. Mundaro tushsam chiroyli tushamadi, bo'lmayman-da. Shuncha. Nemet bor berganman, ko'rdingizmi? Yaxshi e'tiborchanligingiz, yaxshi. Kelanlar deb o'sha rasmlarigacha qarab chiqdim bor-ku. Tugatdingmi bo'ldi? Gapir. Shahlopa, men degani bir ma'lumot bor. Bir orzungiz bor ekan, Ulug'bek Rahmatullayev yoki Shohruxxon bilan duet etishni orzu qilar ekansiz. To'g'rimi? To'g'ri. Yo'q. Lekin bu orzuimda to'g'risi men voz kechdim, chunki Nimaga? Chunki yaqinda bitta yo'q, xo'jayinimlar bilan bitta duet etib ko'rdim. Ovozim yo'q ekan. Etib ko'rdim, lekin men o'zimga o'zim yo'q, ovozim yoqmadi yoki men qo'shiq aytishim kerak emas ekan degan xulosaga keldim. Chiqmagan jondoming deb bir klip olib jo'natib yuborsanglarchi, balki xalq yaxshi qabul qilar. Yo'q, o'zim qabul qilishim kerak birinchi. Menga yoqmagan, menimcha xalqqa ham yoqmasa kerak. O'shanchu men boshqa qo'shiq aytmayman. Ha, men hozir endi Shohruxxon bilan Ulug'bek Rahmatullayevga murojaat qilmoqchi edim. Yo'q-e? Ha, olinglar bering. Mayli, bo'ladimi? Hurmatli Ulug'bek Rahmatullayev hamda Shohruxxon duetdosh kerak bo'lsa, mana Shahlof ham borlar, nafaqat Ulug'bek Rahmatullayev hamda Shohruxxon, boshqa san'atkorlar ham bemalol chaqirishinglar mumkin. Klip hamma xarajatlarini o'zlari ko'taradilar. Klip kelganingiz uchun hammanglarga ko'kidan qistiradilar. Shuncha yaxshi so'zlar aytasiz. Bo'ladimi shuna? Qisa olishadi. Yo'q. Ko'tarilish. Yo'q, unda kerak emas. Kerak emas. Atmay. Bo'ldi, tinchgina. Bu hozir sal vaqtliroq berib yuborib savolni, bitta savolim qolib ketdi. Diplom spektaklida nima rol o'ynagansiz? Diplom spektaklimizda Mariya Styuart o'ynaganman. Nima? Mariya Styuart. Malika, Elizaveta bilan opa singil. O'qigandirsiz tarixni? Yo'q. O'qimaganmiz. Nechi sinfsiz? 9. 9. Kichi. Ya mamma otadiganlar bor ekan. Mana ikkinchi, mana ko'p. Yo'q, ikkinchi emas, aja endi. O'qish kerak. Tarix o'qish kerak, chet el tarixlarini ham bilish kerak. Chet el tarixi? O'zbekiston tarixini yaxshilab yodlab oling. Keyin yilga o'tamiz sekin. Mayli, o'qing. Mariya Styuart o'ynaganman, Malika, juda ham tarixda katta asar u, tarixiy. O'shanda Mariya Styuart o'ynaganman. Singlisini. Yoqqanmi bu ustozlarga? Albatta. Ustozimiz Turg'un Azizov yig'lab qabul qilganlar va dramatik janrdami? Ha, drama. Singlisini o'ldiradi. Siz shunda o'lasiz. Ha, sevgi rashk qilib singlisini o'ldiradi. Mana shu anaqani. Taxt rashk qilib. Taxt kurashib singlisini o'ldiradi. Institutdan shu boshlangan ekan-da, shu og'ir rollar. Institutdan boshlangan. Yo, o'zi yaxshi ko'raman og'ir rollarni. Nima? Og'ir, qanaqadir mas'uliyati bor, yuki bor rollarni yaxshi ko'raman. Bu jumboqning bu tarafi ham bor-da, mana hamma rollaringiz aksariyat holati bir xilda, mana shu og'ir rollar, odamni yuragini siqadigan, yig'latadigan, bir rahmini keltiradigan rollarda o'ynaysiz-da, bu shtampga tushib qolishdan qo'rqmaysizmi yoki bo'lmasa komediyik rollarni bajara olmaysizmi? Bajara olaman. Teatrda ko'p naqa rollarim. Juda ham tomoshabin sifatida aytadigan bo'lsam, tomoshabinlar yaxshi baho berishadi-da, lekin uni rejissyorlarimiz ko'rishmaydi. Ko'pchilik rejissyorlar o'zini ishi bilan, o'zini anaqasi bilan band. Mani keyin faqat og'ir rol o'ynashga chaqirishadi. Ha, o'zingiz rol tanlaysizmi yoki masalan rol tanlamasdan bemalol? Rol tanlab, oxiri mana nima deydi? Baribir shunaqa rol berishadi. Tanlab tushganlarim mana shu. Ha, boriga baraka. Boriga baraka. Endi baribir shunaqa rol berishyapti-da, masalan, sho'x shaddod qiz berishadi. Uni ham oxiri dardi bo'ladi, qanaqadir nimasi bo'ladi, rol og'ir bo'ladi menda. Ha, demak sho'x shaddod rolini o'ynamoqchisiz, shunaqami? Albatta. Bo'ldi, e'lon qilib yuboraymi? Xudo xolasa kelishasiz. Ey, e'lon qilishasiz. Lekin ko'ki yo'q. Ko'ki yo'q. Ko'ki yo'q. Ya, o'zim e'lon qiling. O'z e'lon qiling, marhamat. Nima deyish kerak? Ko'ki yo'q deboring. Ko'ki yo'q. Menga lekin berasiz. Chiqlama tekin bosqa. Ay, nima keldim bu yerga? Mayli, e'lon qiling. Mayli, e'lon qilaman, undan keyin o'zimiz kelishib olamiz. Aziz muhtaram rejissyorlar, endi sizlarga yuzlanmoqchiman. Komediyik janrga aktrisa kerak bo'lsa, mana bemalol Shahlo Temirova tayyorlar. Faqat ko'kidan emas. Ko'ki yo'q. Ko'ki yo'q. Ko'k hozir hech kimda yo'q. Tushunarli. Hozir siz bilan bir ajoyib bir kayfiyatni ko'tarib olamiz. Jim tursang-chi, keyin savolingizni tayyorlang. Oy, men bunaqa narsaga tayyor emasman. Ay, qo'rqmay, hozir mana sizga nimadir qo'yib berasiz. Ha? Nimadir qo'yib berasiz menga hozir? Ay, mana hozir siz bilan. O'h, mana
Hozir rasmda gibi start beramiz, keyin o'zingiz start berasiz. Bu nima, shaxsiy vizitingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Men anaqa ingliz tiliga borganman, result o'quv markaziga. O'sha yerda bizga kirib chiqar degan kichkina bilet qilib berishdi, o'sha. Eshikdan shuni belgilatib kirib chiqardik. Har kirganimizda buni ID'ga o'xshab, tekizib qo'yardik-da, kirib chiqardik eshigiga. O'shanaqa bilet bu. A bu rasmni nimaga qo'yib qo'ygansiz o'zingiz? Bilmadim. A, bu ham bir reklamada. Resultga reklama. A, tushunarli. Xo'sh, o'zi bo'ynim og'riyapti-yu, mayli, syomkada meni qarasin. To'g'ri, qishib tush, yaxshi ko'raman dedim-u. Qishib tush. Yo, uyda bitta tarif bering, qishib tush, yaxshi ko'raman qarasin emas-ku. Lekin deyib shunaqa yozib qo'yish kerak edi. Bu anaqa. Yo, yo, tarif yo bunga, qishib tush, yaxshi ko'raman. Bez kommentariy. Ana bola chiroyli ekanmi degan rasm. To'g'rimi? To'g'ri. Tabiatga qarayapti, bolaga qaramaydi bu qiz. Tabiat shunaqa mehrli. Tabiatga mehr bilan qarayapti. Ha, bu qaysi obrazda? Said? Said bilan Saidada probaga borganimda kiyintirishganda rasmga olishgan. A bu probami? Proba bu. Mana filmda bor edi. Xo'p, davom etamiz. Xo'sh, bu mashina oldim mana, san'atga kirdim, reklama qildim. Yo'q, bu Munisa Rizayevani mashinasimi? Yo'q. Kliplarda tushganimda mashinada ashula etib yig'lab ketadigan joyim bor edi. O'shanda mana shu mashinaga o'tkazib qo'yishgan. Aha, siz tarifingiz shu, biz tarifimiz mashina oldim, o'zim ruldaman degan rasm. Bu esa sindim yoki bo'lmasa Titanikdan parcha. Bu Said bilan Saidani syomka jarayoni. Sindim, nimaga sindim? Boya rulda edingiz endi. O, bunaqa mashinalar hozir ne обычный mashinalar. Ananaviy. Brendovi. Bunaqa mashina topish qiyin, undan topaverasiz. Yo'q, xo'p, tushunarli. Ana, tugadi. Qalay bo'ldi, yoqdimi? Yoqdi. Yashil xafa bo'lmaysiz, yeb tutamiz. Muncha kayfiyat ko'tarish uchun edi. Yana savollarga o'tamiz. So'ylang. Bilishimizcha siz Alisher Uzoqov bilan birga rol ijro etishni istar ekansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Orzuingiz bo'lgan ekan yoki hozir ham orzum yoki hozir? Yo'q, hozir ham orzu, chunki Alisher Uzoqov aktyorlik mahorati juda ham yoqadi, muxlisman o'zlariga ham, keyin qo'shuvlariga ham. Aktyor sifatida hurmat qilaman, o'shaning uchun o'zi nima deydi, Bobur Yo'ldoshev bilan ham xohlayman bir kinoda, bir filmda rol o'ynashni, lekin Alisher Uzoqov bilan ham suratga tushish xohlardim bir filmda. Adashmasam bir klipdami yoki nimadir rol o'ynaganmi? Kliplarda o'ynaganmi? Klip u boshqa, filmimiz boshqa, filmda. Xohlardim mana shu aktyorlar bilan rol ijro etishni. Ajoyib film. O'ynaymiz hali, xudo xolasa. Xudo xolasa. Men katta bo'laysiz, mana shuni turtursangiz, birga rol o'ynaymiz. Men katta bo'laman. Men turaman, men roziman. Mana shu yoshda. Xo'p, davom etamiz. Navbatdagi savol sizning birinchi klipingiz, ya'ni elga taratgan bu Ulug'bek Rahmatullayevning Chaqaloqlar qo'g'irchoqlar degan qo'shig'ida. To'g'rimi? U klipga kim taklif buyurgan? Qayerdan ko'rib qolish? Bu klipga mani birinchi klipim emas, lekin bu elga tanitgan. Elga tanitgan desa mubolag'a bo'lmaydi, chunki birinchi klip emasligi, men undan oldin Doniyor Agzamov Farishtaginam degan kuylariga klip olganmiz. O'shanda Ulug'bek Rahmatullayevga ko'rsatishgan ekan. O'sha mashq qizni top beringlar, mashq qizni o'ynatmoqchiman deb topib, o'zlar telefon qilganlar va klipga taklif qilganlar. O'shandan ijodiy jarayon boshlandi. Biz Ulug'bek aka bilan ancha 6tami shunaqa kliplarida birga ishlaganmiz. Tushunarli. Mana jim tur. Siz mana buyuk Shuhrat Abbosdek rejissyorning filmlarida rol o'ynagansiz, Said va Saida. O'sha filmdan, obrazdan ko'nglingiz to'lganmi? To'lgan. Chunki u insonlar to'g'ri yo'nalish ko'rsatadi. Masalan, ularni ko'ngli to'ldimi? Demak, meni ham o'zim ham ko'nglim to'ldi hisob. Lekin odam o'zida hech qachon mana shu ko'nglim to'ldi, men zo'rman deya olmaydi. Unaqa desa bo'lmaydi. Unaqa desa o'ziga besh baho qo'yib qo'ysa bo'lmaydi. Odam o'ziga ozgina bo'lsa ham tanqid ko'zi bilan qarash kerak. O'shaning uchun ustozlarimizga yoqqani uchun xursandmiz. Ularga yoqdi, bizga yoqqan. Tushunarli. Endi navbatdagi savol. Shuni davom, ikkinchi qismi bu serialda meni savollarim. O'zim shunaqa savollar tutaman. Xo'p, men shunday gapirib olay, iltimos. Qalashmaydi, bekor o'ylanma. Afsus degan obrazlaringiz ham bormi? To'g'risini ayting. Bor, ko'p. Misol.
Hazır İslami manu, lakin kub. Karı kub, lakin İslamist, ne kadar? Yo, bolade, mana siyom kadın kiin kurb kalamende, nimagim şu rolü oynadım, dub afslanama. Aynıqsa, tolishgan vaqtim. Bir-bir, nimadeydi, sababga ko'ra azgina tolishgan vaqtlarim ham oynadım. Homiladorligimda azgina oynadım. O'sha vaqtim o'zim ko'rib, azgina siqilgan vaqtlarim bo'ldi. Ko'rinishimdan. Aha, ko'rinishingizdan. Ko'rinishimdan. Hamma aktrisa umuman ayol zot shunaqa-ku. Oynaga qaraydi. Yo'q, aktyorlik mahoratiga ham. Bo'ldim. O'sha Said va Saida filmidagi rollaringizga casting orqali o'tganmisiz? Albatta, albatta. Yo, casting ro emas, juda ham yaxshi casting, katta casting bo'lgan. Biz deyarli bir oy castingga qatnaganmiz. Bir oy? Bir oy. Shunaqa katta vaqt davomida casting bo'lgan. Aktrisalarimiz juda ko'p kelishgan. Men bilganlarim Shahzoda Matchanova, Zarina Nizamiddinova va yana boshqa aktrisalarimiz kelishgan. Tushunarli, lekin siz o'tgansiz. Men o'tganman, to'g'ri kelgan ekanman, taqdir ekan. Nasib qilgan ekan. Peshana ekan. To'g'ri. Endi hozir bir ajoyib bir singilchamiz bor bizni. Juda ham zo'r, ismlari Zarminaxon. Qo'rqitib qo'ydi meni. Hozir sizga zo'r savol beraman dedi. Yo'q, demak Zarminaxon chaqiramizmi? Ha? Layzan chaqiramiz. Zarminani chaqiramiz. Nima? Layzan chaqirib qo'yganmi? Sen. Boshing bilan do'stlashmay qoldingmi? Vay, kechi gaplashdi. Layzan chaqiramiz. Shunaqada bor, shaxlab keladiganlar xayolini yo'qotib qo'yinda bu boshqasini chaqiradi. Mayli, nima farqi bor? Ikkalasini ham chaqiramiz. Hammasi chiroyli, dono qizchalar yo. Chaqir. Tanidim, ko'rdim. Tanishdim. Bo'ldi, bo'lmasa Fahriyor uchun doim biz nima deydi aziyat chekamiz. Mayli, studiyamizga jajji qizalarimiz, yulduzlarimiz Zarminaxon hamda Layzaxonni taklif qilamiz. Aleykum assalom. Siz qop ketdingiz. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'jonim. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Rahmat, o'zingizchi? Yaxshi. Bo'yingiz olib. Tayyor bo'lsangiz, biz savollarimizni boshlaymiz. Boshladik. Qani Zarminaxon? Voy manda. Voy mam. Birinchi siz boshlaydingiz. Ey. Voy esimdan chiqib qoldi. Birinchi savolim, chaqaloqni beshiklashni bilasizmi? Albatta. Qizim bor, meni ham 4 yoshli. 5 yilda katta qilganman. Endi Zarminaning gali. Qo'shingizga o'sma qo'yganmisiz? Kichkinaligimda qo'yganman. Katta bo'lgandan keyin qo'ymayapman. Bekor. Uchinchi savolim, nega har doim ko'zingiz xomush? Bilmadim. Xalqardi. Bilmadim. Shunaqa Xudoim shunaqa yaratgan ko'zimmi? Lekin ko'zim mayus emas mana. Endi Zarminaning gali. Yulduzlik kasalligiga uchramasligi uchun qanday dori ichish kerak? Yulduzlik kasalligiga uchramasligi uchunmi? Antibiotik. Hammani yaxshi ko'rish kerak. Yaxshi ko'rish degan dori bor. Hurmat degan dori bor. O'shani ichib turish kerak. O'shanda hech qachon yulduzlik kasalligiga uchramaydi. Menga ham o'xshaydi. Beshin. Mana shu uchrayapti. Alomatlar sezilyapti ozgina shunday. Bor bor unaqa dori. Bitta plastinka bo'lsa ham berib yuboring. Beshinchi savolim. Bog'chaga borganmisiz? Bog'cha opangizning ismi nima? Yo'q, bog'chaga bormaganman. Biz o'sha vaqtda Toshkentga ko'chib kelganmiz, shuning uchun bog'chaga berishmaganman. Bog'cha uyda bo'lgan. Bog'cha uyda bo'lgan. Tarbiya uyda bo'lgan. Kim savoli bor? Zarina. Marhamat jonim. Alla aytishni bilasizmi? Bilaman. Aytib bering. Oy. Bo'ldi. Bo'ldi, xo'p. Alla bolam, bola jonim. Rasul barha xudoyor, rasul barha xudoyor. Biz shu allani eshitib katta bo'lganmiz, lekin men bu allani aytmaganman. Ming'irlab o'tirardim. Lekin alla aytishni bilaman. Bir chiroyli ovoz bor ekan. Yo'q, yoqdimi? Lekin alla aytishni bilaman, bo'ldi. E'lon qilaring. Bo'ldi, bo'ldi. Hali ko'rsiz, davomini sinab ko'ramiz. Kim savoli bor endi? Ularni. Osmondagi yulduzlarni ismini bilasizmi? Osmondagi yulduzi Zuhro yulduz. Shahlo yulduz.
çıkardınız? Osmondagi de. Şu? Gollywood yoki Bollywoodga taklif qilsa, borarmidingiz? Albatta boraman. Bu mani orzuyim chunki boshqa davlatlarda ham kinoda rol o'ynasa, vashi zo'r bo'ladi. Umuman zo'r bo'lardi. Bu mani orzuyim. Koronavirusdan qo'rqasizmi? Ha, qo'rqaman. Juda ham qo'rqaman. Ilohim, hech kim bo'lmasin. Sizlarchi? Biz ham qo'rqamiz. Endi zal minani gala. NTV kanalini tomosha qilasizmi? Qilib turaman. Yaxshi ko'rsatuvlar bor, o'shaning uchun ko'rib turaman. Misol uchun? Biz MTV Kids. Shuni qistirdim. Yo, yaxshi ko'rsatuv. Oldin ko'rmasdim, o'zim taklif qilishgandan keyin ko'rdim. O'zi hamma shunday qilyapti. Yo'q. Ha, o'sha ham. Bu bolalarni ko'rmagansiz, o'tqizib YouTube'dan ko'rganmisan? Sizni ko'rdim. Sizni ko'rdim. Shuni o'zi yetadi. Bo'ldi, hisob. Mana bizni ham savollarimiz tugadi. Endi topshmog'imiz bor. Oy, topolamanmi? Qiyin emasmi? Yo'q. Boshladik. To'rtta oyog'i bor, o'rtasida temir taqasi bor. Uni ko'rsiz. O'rtasida temir taqasi bor. To'rtta ot. Otni ko'rsangiz xursand bo'lasiz. To'rtta oyog'i bor. Ana qalay. Rostdan ham bilasiz. Xursand bo'lib ketaman. Uy, nima ekan u? Haligi rasmlarda chiqqan. Qaysi? Yordam berib yuboringlar. Yo'q. Bilmayman o'zim. Topi. Ha, bo'ldi, mashina. Mina, hatto mina ko'rdim. Yordam berib yuboring dedim-ku. Bunday qilgandan keyin bilmadim. Ana. Keyingi safar ko'rasiz sizdan. Yordam bo'ldim. Boqar, yordam berib baloga qoling, ey qoyili. Dastidan keyin gaplashamiz siz. Xo'p, bo'ladi. Ye. Ye. Daldan top. Davr. Qo'li yo'q, uchmaydi. Ko'zi yo'q, yig'lamaydi. Yig'laydi. Yig'laydi? Qo'li yo'q, uchmaydi. Bunga yordam bera olmasam kerak. Qarab turma, yordam beravering. Bilmayman. Qo'li yo'q, uchmaydi. Savol uchun man. Ha, bo'ldi, bulut. Qalam keyin topdim. Qoyil. Topishmoq qiyin ekan. O'zi qo'rqitishdi bular. Sizga topishmoq beramiz, topa olmaysiz deb. Ha, yaxshi ham Abbos bor, yordam berdi. Abbos eshitmadim. Ko'rdim deng. Bo'ldi, savolingiz tugadimi? Tugadim. Qattiq achomlashib bir xayrlashib olinglar. Marhamat, bularni kuzatib qo'yamiz. Salom yurtdoshlar, maroqli hayib ko'rib turgan ko'rsatuvingiz bu milliy telekanalida MTV Show Kids ko'rsatuv va bizni bugungi mehmonimiz hay yaxshi ham Shahlo kelibdi deb mana ko'rib turganingizdek juda ham zeriktirmayotgan opalarimdan biri Shahlo Temirova. Turib qo'ying, shuncha gapirdim. Yo'q, voy, qarib qolmadim. Ana bo'ldi. Homiylarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ko'rsatuvimizga musiqa jilo berayotgan mana shuncha qarang, ko'zlar qo'nib turgan akalarimdan tashkil topgan Temur Bekmirzayev hamda Zamin Cholvan ansambli. Qarsaklar. Bravo. Sal qolsa sizdan ajralib qolardik. Nega? Shunaqangi bo'g'ishtiring. Voy, yaxshi ko'rsatdingiz. Xursand qilamiz. Biz kelgan mehmonni ko'ryapsizmi? Yaxshi, yaxshi xursand qilar ekan. Oxirida sizlar ham bo'g'maysizlar. Yo'q, siz bilan hozir endi to'g'risini aytsak, ko'rsatuvimiz kelgan mehmonni biz zeriktirib qo'ymaslikka harakat qilamiz. O'zingiz zerikib qolmayapsizmi? Yo'q, yo'q. Bunday o'ylab qarasam, shu savollarga ko'mib tashladingiz sizni. Yaxshi-da. Xos uchun bundan 5 battar bo'ladi. Siz bilan shart bajaramiz. Shartimizni bajarish uchun sizni studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Marhamat. Qo'rqmang, o'zingizni yo'nalishingizni shart. Xo'sh, mana Shahlo paqaning siz uchun bo'lgan yangi shart ko'rsatuvimizda burilish. Mana hozir bu yerda mana 1 2 3 4 5 ta piyolasi tagida. Shartlar berkitilgan, shartlar.
Hoz buni aralashtiramiz. Xolisiz aralashtirmaymiz. Hammasida ichida qog'ozchada shartlar yozilgan. Ichida faqat bonus degani bor. Bonus chiqsa, siz bizga shart berasiz. To'g'ri. Chiqmasa, bu yerda 5 tadan 3 tasini bajarasiz. Tayyormisiz? Sen o'ylab oling shartimni. Bar bonus chiqar. Balki chiqmasa-chi. Men aralashtiraman. Topamiz o'shani. Xo'p. Oy-oy. Marhamat. Xohlaganingiz bittasini tanlab oling. Hoppa. Voy. Birinchisida bonus tushsa. Mayıs dedim. Anas dedim. Bana bonus. Hoş. Şart. Hoş. Şart oylash kerak. Qaray lekin, hozir joyda shartlarni o'zgartirib olaman lekin qiyin. Bu yozilganmi o'sha? Bo'ldi. Shunday o'tkazib yuborsangiz gapi. Bo'lsanki ham o'tkazib yuboramiz bittasini. Ayo bitta bitta. O'zi sizga shuncha yordamim qarang, 5 tadan 3 tasini bajarasiz. Mumkin 5 tasini emas-ku. Shunisi ham to'g'ri. Mayli, chiroyli bitta she'r o'qib bera qolinglar. Xo'p. Endi qisqa yanasi bor. Qisqa bo'lsin. Xo'p. Ko'rsatuvimiz cho'zilib ketadi. Albatta, ona haqida bor. Mayli. Endi kichkina bo'lsa, mana mantiqqa to'la. Bardoshi yagonam, sabri yagonam. To hanuz boshimda sodiq parvonam, ko'zi kulib turar kipriklarinam, dardini hech kimga aytmagan onam. Ana. Qaray. Ma, hajiram. Voy, savdo qilibman bo'lsa, qaytar ekan yo'liga. Tushib qoldi shaharlik o'g'rilarning qo'liga. Yechin turdilar avval, so'ng do'pposlab urdilar. O'tsin deya ovozim karnay chalib turdilar. Qaray, bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, davom etamiz ana endi. Qo'ling. Tanlang. Mana tanlab oldim. Oching. Voy. Bu yerga bonus yo'q, qo'rqmasdan hozir bu yerni ikkitasini bajarasiz. To'xtang. Nima? Nima deb yozilgan? Urushqoq. Shaddod, sho'x, urushqoq qiz obrazidasiz. Tayyormisiz? Sen bor, chiqib ket. Sen chiqib ket. Nimaga? Chiqib ketgan sahna ko'rinish. Shaddod, sho'x, urushqoq hammasi bittada bo'lishi kerak. Aha. Ana boy aytdingiz-ku, sho'x, shaddod rollarda o'ynagim keldi. Keling, bu yoqqa o'tiring, o'tiring. Ha, keyin kirasan. Bor, bor, bor. Bor. Bu yoqqa uyushtirilgan. Xo'p. Tayyormisiz? 1, rolga kirishing. 2, 3. Boshladik. Shahlo? Faxriyor bori bilasanmi? Qaysi? Anuchi, yuradi aylanib. Botanik o'qishi. Achkirada qolib. Kecha sal shunaqa gapirdi. Va bolalar bilan gaplashdi. Menga qara u. Bolalar bilan futbol o'ynaydi. Menga qara, to'xta. Menga qaragan sen o'g'il bola bo'lib turibdi, birov g'ibat qilyapsan. Shahlo? Tanimayapsan mani? Tanimayman seni. Mani? Hozir kesin gaplashib qo'y. Ey Faxriyor. Faxriyor. Uttashagan seni shunaqa yomonladi. Bolalar yuradi, u yoq bu yoq. Shunaqa qildi lekin. Sen niye meni yomonlayapsan? Yomonlagan. Kecha yomonlading-ku. Yomonlamadim-ku. Yaqki o'tirmamki. Shahlo, sen menga ishonmayapsanmi? Bolalikdan katta bo'lganmiz-ku, Shahlo. Sizlamani. Xo'p, voy. Atiga 3 yosh kattamiz-ku, voy nam. Necha yosh? Necha yoshsa? 16 siz 18mi? Yo'q, men 15man. Aldotdi, 16man. Bir yosh kichik ekan. Gapir. Gapir, kecha gapirayotding-ku. Gapirmadim, aldamagan bor. Nega endi, nima? Aldamayapsanmi? Aldamayman. Kim aldatdi unda? Men-da. Siz sho'x shaddodsiz. Sho'xmi? Ya, urushqoq. Voy, uchtasi bittada qilib qo'yibsizlar-da o'zingizlar ham. Yaxshi, qanaqa aktrisasiz? Men aktrisa, aktrisa emasman. Haqiqat achchiq bo'ladi, haqiqat oydinlik topdi. Shu shartimizdan bir amallab ikki bahoga o'tdingiz bu shartdan. Ikkiga ham roziman. Roziman. Xo'p, mayli. Urushgan rollarni yomon ko'raman. Sizga shunaqa o'g'irlik kerak. Yaxshi yo'q, hammasi. O'zingiz bilasiz, marhamat. Oxirgisini tanlaysiz. Aytishdan. Xo'sh. Uf, ish qilib anu jinicha narsalar tushmasin de. Xo'sh, bu kerak. She'r aytish ekan. She'r ayt. Xo'sh. She'r. Bilmayman, siz voy yo'q. Yo'q, nega bilmaysiz? Hamma she'r biladi, she'r bilmasak bo'lmaydi. Xo'sh. Toza tilaklarga beshikdir dunyo. Och olsang jannatga eshikdir dunyo. Ha, musiqa. Elize kuyin. Toza tilaklarga beshikdir dunyo. Och olsang jannatga eshikdir dunyo. Hofizin axtargan qo'shiqdir dunyo. Bir kalom aytayin, kamlik ko'rmangiz. Do'stu yoronlarni g'amli ko'rmangiz. Quyoshni qatrasi yerni yoritar. Bir chimdim mehringiz dardni aritar. Quvonch yoshartirar, qayg'u qaritar. Quvonch quvib yursin, hech g'am ko'rmangiz. Qayg'udan qartaygan odam ko'rmangiz. Qoy. Ey, qoyil, ofarin, gap bo'lsin o'g'lim. Yaxshi, yaxshi. Lekin bitta narsa bor ekan sizda. Qo'llarni ishlatib she'r aytmaysizmi? Yo, ishlatib aytaman. Ishlatib bunday aytdingiz, shunga hayron qoldim.
Halaca, kırışmamadım. Hala aktrisi hemen suskun etken. Aktrisi mi? Aktrisi mi? Hem de ki doğrusunu ayıttım ama şartımızdan mayla üç bahalga otken bu seyizemle ki rahmet deyimiz. İkincisi gem üç mü? Yo, bayağı iki aldıyız. Bugün beş aldıyız. Yo, babtu mayla. Bugün üç koyayım, bugün ahır beş yap gittim. İkiye beş. Yetti. Bugün beş, bugün yetti. Yetti. Hani yetti, yakşı rakam. Hayır, basma. Baraka, yetti bakalım yöntemiz. Rahmet avala mor kursutumuz kegeniz üçün. Hafa koymadık diye umiddamız. Yok, hafa hazır kuzuna gel, razı bolasız. Razı mı? Şu çekil deyiz indi. Mayla hayırdı kuzatı varsa indi betimiz çedemeydi. Doğru mu? Soğalarımız. Biz bugün takdırımız diye soğalarımız var. Sizge acayip soğalarımız ne? İstelik soğalarımız ne? Milli Telekanalı MTV Show Kids kursutunu ondan kabul kılın. Ana men kutganim. Qani qani maylimi? Yo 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 mumkin emas. O'zimiz beryapmiz-ku maylimi? Yo yo mumkin emas. E qoyli bu. Mana Shahlo Temirovami bu ishqilib. Ha. Shahlo Temirova necha yoshlari? Mana mana shu vaqtimizda biz Samarqandda yashardik. Aha. Bu menimcha 4-5. Ana. Mana Shahlo Temirovani kichkinalik varianti desak ham bo'ladi. Ammo lekin unchalik o'xshamas ekansiz-da o'zingizga. Mana. Shahlo Temirova o'ziga o'xshamas ekan. Mana. Yo, o'xshayman. Mana. Şut, yem kışı biraz mı çıkıyorsun? Ma kışı biraz mı çıkıyorsun? Bu değil, bana bir daha yani. Ne kalit sorularımız yaptı mı? Albatta, cüde yem yaş sorgalı. Hoş. Hamile gene mi diyoruz? Rahmat. Tamam şey bilir geçiyor. Rahmat. Evet, Timur. Kan Timur, boyla mı kat? Siyom kabat. Tamam, ne masiyom ki, ne masiyom ki. Timur kan. Terme, kan Timur. Kusat, salam aleyküm. Salam aleyküm. Kaytta, kaytta yürüp sen. Kayada sen bir saat daha bırakıp. Ben yürüp yürüm ben. Bir saat oldu. Salam, salam. Kalisliyim. Hayar mısınız? Başta alınadı. Salam aleyküm. Ne tutup sözü? Salam, yakşı mısınız? Yakşı, ne mi başta alınadı? Uzur, hazır. Bize yüz sürgen. Bize. Hayır, şimdi. Hey. Pülge çıkama. Pülge. Reisyonun bulu olas. Çınmadım, öyle mi? Ne mi diyorsunuz? Bir saat aldın ki gelmez. Bana sonra yürüdük mü etti? Yoldan yoktu. Ne mesela ki çıkışlar ki yere yemedi böyle? Çağırıp koyuyor. Bu uz... Hayırlaş mı oldu ki bana soğukalarını verdi? Bana soğukalar, uz... Soğukalarını benim kaytarım var. Kim bir an? Yok ben başka soğukalar. Başkattan alış ki razı mı? Sazı ne mi? Bize başka soğukalar veriydi. Vermeyim ha. Çık. Yo, şakla pes. Buna uz ayıp koysa boladı. Abi yok iken sen biz başlı var dedi. Ne kadar? Cimdir şahla fazlar her gelirler. Bilem lan çıkarsın bize bilem. Bize. Bize bilem. Bize bilem. Kaytaptan reklama bulas biz bilem çıkayım. Yana mı? Yana. Yuy. Başladık. Ya ya ya. Ben naraz mı? Doğru ki bana bolla. Şimdi mayla. Kim sefer bizim mekmarımız. Ya hop sıra çıkasılar. Sıranı mekmarımız. Şahla fazlar zor sıkıntı buldu. Hayırlı gördüm sizi. Ya mayla. Ya cimdir. Uzun oğlu sağır. Çıkmalarıyım da salam. Ne böyle de çıkıyoruz ki? Salam ver tamam. Salam ver. Hiç bu mısın? Salam. Bir gel mi? Hala gel canım. Assalamu aleyküm. Cimdir. Uz asabdı bu zeybse. Assalam. Ne guna kabulü? Assalamu aleyküm. Beni kütüp durgen. Bayır mıyım? Assalamu aleyküm. Hamme gamme ge. Assalamu aleyküm. Aziz yurttaşlar, aziz vatandaşlar. Hamme ingizge. Hayırlı gün. Hayırlaş. Korsa tuttu geldi. Bu oldu mu? Bu, hayırlaşı var. Uygulama gereken kızlar. Aziz yurttaşlar, uzingiz nasırayın, milli de kalın. Hiç kaçan keyfiyetiniz çürmeyin. Bunu ise milli telekanalı amalga aşırır. Topa top. Aysel Tomaşı bile bana MTV Show Kids korsa tuttu tamam bu oldu. Başka kanalga alışıya şaşılmayın. Bizden keyin sizlerine acayip korsa tuttular. Kutup durup da. Topa top. Koreya suçaklanma kutulmayan halde stüdyanı toldurup taşıdık. Yaşşı değil. Hayırlaş bir ses tamam. Hayran, hayran. Hayran. Ya vakti alayım hakemde. Yok, hoş hayırlaşalımız mı? Ha, hayran. Oldu. Aziz yurttaşlar, hemen gizge Allah keyfiyyatı yar bulsun. Daima MTV Show Kids bilan birge bo'ling. Aziz muhtaram yurttaşlar, daima sağ buluşki mecbursuz. Biz yana görüşemiz. Aman buluş! Aman buluş!